Assalomu alaykum. Tayyor biznes qilaman degan aka ukalar. Mana лоток qalitlar bor sotuvda. Quyib biznes qilaman deganlar uchun mana marhamat. Kimgadir qiziq bo'lsa, mana tayyor beton qaliplar mana. Лоток qaliplar. Bulardan chiqqan mahsulotlar mana. Tayyor mahsulotlar ham bor mana. Bir donasi 100 ming so'mdan 1,5 metrliklar hammasi mana. Har xillari bor buni. Bir 6 xil размер dasi bor mana. Mana kichkinaroqlari bor mana. Mana biznes qilaman degan aka ukalar uchun yaxshi narsa mana. Tayyor biznes. Nelarda bor mana. Har xil qaliplarimiz bor. Nima ish qilaman ekan deb o'ylab o'tirgan aka ukalar uchun mana tayyor bizneslar. Kimgadir qiziq bo'lsa, nomerlarga telefon qilinglar. Har xilidan bor. Nimalarni ham ko'rsatmayman. Tayyor bizneslar mana.